Assalamu alaikum. Və aleyküm assalam, balım. Ya bismillah. İş qılıb avtobusum ötüb gitməgən busun da. Balım, sen qaqa gidəyəbsən? Neçinci avtobus gidəyəbsən özü? Özü mən bilməyəm, xalacan. Vay, cüdə acayib balıyəkən sən o. Balım, bu nəmə deyənin? İcərədə turardım. Uyumuzun egəsi to'satdan uyimizni bo'shatib qo'yishimizni aytdi. Shunga chiqib ketdim ila. Sheriklarim-ku bir amallab qarindosh urug'larnikiga joylashib olishdi. Menda na qarindosh bor, na tanish. Bu shaharda hech kimim yo'q. Shunga o'ylanib o'tiribman-da. Ha endi ijara pulini vaqtida bermagandir sizlarda. Shuning uchun chiqarvordim bola. Yo'q-e. Pulni vaqtida berganmiz, hattoki oldindan ham berardik. Uyini egasi uyini sotib olgan ekan. Shuncha yalinsak ham baribir qaytarib bermadi pulimizni. Ha, tushunarli. Xo'sh, bu yerda nima qilasan, nima ish qilasan bolam? Men o'qiyman xola, talabaman. Qaysi oliygohda o'qiysan? Jahon tillari universitetida o'qiyman. Ha, yaxshi. Endi nima qilmoqchisan? Bilmasam. Boshim qotganda. Agar mabodo uy topilmasa, ertalabgacha shu yerda o'tirib chiqasan bolam. Boshqa ilojim yo'q. Uyga qaytib keta olmasam. Havo issiq-ku, qotib qolmasman. Bo'lmasa men bilan yur. Meni uyimga boramiz. Meni uyimda hozir bitta xona bo'sh yotibdi. O'sha yerda yashayverasan. Mabodo keyin o'ziga yoqadigan joy topilib qolsa, ko'chib ketaverasan. Iye, xola. Qanday bo'larkan? Yaxshi bo'ladi, bolam. Sen sira ham xavotir olma. Voy! Ana, avtobusimiz keldi. Tur, bola. Bola, xola, qanday bo'larkan? Tur, bolaqa. Voy, bolaqa. Juda shinam uy ekan. Bu yerda mazza qilib dars tayyorlasam ham bo'ladi. Tinch, xalaqit beradigan bozorchi ijarachilar yo'q. Mazza. Oyi, har kim uyga olib kelaverasizmi? A o'g'ridir, firibgardir bilib oladimi? Jon bolam, o'ylab gapir gapingni. Hop, orzum bor deb bilib-bilmay gapiraverasanmi? Axir, ko'rinib turibdi-ku. Tuppa-tuzi. Tarbiyali bolaga o'xshab turibdi-ku bolam. O'qiyman. Odam boraman deb ketdi. Niyatlari yaxshi bolam. Bechorani boradigan hech joyi yo'q ekan. Bekatda shumshayib o'tiribdi, rahmim kelib ketdi bolam. Oyi, duch kelgan odamga rahmingiz kelaveradi. Bilasizmi, hozir hamma o'zini bechoraga sovg'agan. Bo'ldi jon bolam. Ko'p gapirmagin. Eshitib qolsa xafa bo'ladi bolam. Bolam. Sen shuni esingdan chiqarmaginki, agar muhtoj odamga yordam beradigan bo'lsak, albatta bu savobga qolamiz, bolam. Nuqul top qolgan gapingiz savob bo'ladi, ko'ryapmiz. Bolam, sen ko'nglingni to'q qil. Xudo xolasa, ijara pulini albatta beradi. Bolam, aytib qo'y, pulni o'zingga beradi. Menga bir tiyinni ham kerak emas-a. Xo'p, bo'pti. Avvaldan berarmikin ijara pulini? Voy, jon bolam. Qayoqdagi gaplarni gapirasan-a. Agar ijara pulini oldindan berishga imkoni bo'lsa, bekatda shunchayib o'tirarmidi bolam? Pulini qaytarib ololmagan. Shuning uchun oyna oxirida pulni albatta beradi. Ko'nglingiz tinch bo'lsin. Qo'rqman jon bola. Qochib ketmaydi. Ishonchli maxir. Pul. Xo'p, bo'pti. Na.
o'g'li biroz yovvoyroq shekilli. Ish qilib til topishib olsam bo'lgani. Endigina yaxshi joy topdim deganimda-ya. Hammayla bir gap bo'lar. Vay onesi örgütsün canım balam. Bahramcan, Bahramcan, bola kabala. Vay özüm örgütsün. Hayır. Vay ki tezro, ki zat kimsin de balam. Kedin balam, kedin vay ne mertülüpsün her kediyle öteyler balam. Öteyim, öteyim balam canım balam, öteyim. Vay örgütsün. Vay. Sonra. Şu bahane yaraşıp geçsin. İlahi yaraşıp geçsin. Otur mu oturup sen? Yaxşı mı sen? Rahmat yaxşı. Demek ki oğlum hap kemedi. Ben onu dediğim soğun gelmem. Ben başka masalada gepleşken geldim. Avval alimentlarni o'z vaqtida to'lab qo'ying, keyin o'g'lingizni ko'rasiz. Agar shu oyim alimentni to'lamasangiz, men orqali undirib olaman. To'layman? A qochib ketayotganim yo'q-ku, Barno. Aslida allaqachon sizni sudga berishim kerak edi. Mayli, shuncha kutdim, yana ozgina sabr qilaman. Barno. Keyindan ko'ra yarashilik. Uyga qayta qol. Yo'q, bu haqda siz bilan gaplashishni ham xohlamayman. Çün sençi, ben oğlumu tırı yetim buluşunu kolamayma. Ona kadar uzgarin, kiyin oylap koraman. Bile sen, ben şart koyan adam yaman koraman. Yaman kurgan adam izbilen yana bir yaşamakçı mısız? Yana beni yüzge apge alıp azap vermakçı mısız? Var mı? Ona kadar bu miydi? Söz veremez hangi? Siz etken geplerimi oylap korayın. Var mı? Hormasınla. Gelin hake. Selamun aleyküm. Aleyküm assalam. Hake yaksın mısınız? Yaksı rahmet. Demek icareci talebe sana gelsen de. Ha ha benim mi? İsminim ha? Benim ismim Zafer hake. Ben ismim Bahram. Ben yakar okuyam. Onam sana rahim kıyken üçün şu yerde yaşayıp duruşun razı oldu. Endi meni yaxshilab eshit. Bu uy katta xona emas. Shuning uchun o'zingni bilib yurgin, xo'pmi? Mehmon, behmon degan narsalar umuman kerak emas. Ichib chakib yurganingni ko'rsam o'sha kuni yo'q haydim, tushundingmi? Men ichmayman ham, chakmayman ham, aka. Menga qara. Meni gaplarim yodingda tursin, xo'pmi? Bo'ldi, aka. Xo'p. Bu aka bilan chiqishib ketish qiyin u. Boshqa odam uyqudiraman shekilli. Ugh.
Oye. Geliyor oye. Ha, geldim. Bolam. Bir gün yine de lafrosunu dükkandan kazıp kaldım. Şimdi bir orcayda iş yapıp işleseyim. Burada da bolam. Obbo. Yine şu yapma oye. Atayınlı iş topu olmasam ne makli? Yana kayırdı işliği mi? Bolam, neye iş topulmasakken? Hamma işlep yürüp diyor. Ha mihnat kılıp bir iki son topsan özüngeyim yakışı buladı bolam. Asapların joyga düşüyordu. Ha iş bilen çarkıysan. Hıdaya şükür. Bana anca içkili özgürden narı buldun bolam. Bolam, şüçü buralar bir işte başını tutup hadip asaplaşmasın yaşı buladı da bolam. Acabmaz. Gelinim bilen ne biremem kaytıp gip kosa bolam. Ular gelişmeyiz. Hayinde özünem atap olup bitti bolanı. Evlat bak olmayan iyiden kekin kekisi kemiydi de. Oye, büzülgen keyfiyatım yana büzmeyildim oz. Hop bolam, hop hop. Özücü, senge yapırsan yok mu diyorsun bu balı bolam? Anu, arzın desin mi kottu? Kim mi yapsan? Anu icare içine de kimi bolardı? Olam, onu kamsıtma. Uyan bir onu bolası. Ha, keçi konası yıkırdım. Onge nimi yiyin korup taşıya verdiyiz. Oz opkesi bu masken mi uydan? Ha, korup taşıya verse nimi oldu ha? Ha, şundak. Yuhuup bu orunda yatmaydı ki o bala ha? Oye, siz gene mi? Namun ki onu oylaysız. Onu otanası oylasın. Bala, özü ki cüde içtar. Bakıl bu gidersen. Ha bala, otur otur otur, kımıldama, otur otur bala. İyi. Bu ayol onun mu? Hmm. Kani bala. Bunu kala. Cüdayan çıraylı. Fayzlı ayol ekeldi. Bala. Bu da kalırsa bir gün ki beni üyelerge çakırsa mehmange çakırsa. Şu ayınlar bilen sıkbatlaşıp gelemem. Hop mu? Can deb chaqirardim u. Lekin onam olamdan o'tib ketganlar. Xolajon. Iy. Shunaqami? Voy. Zir bolam, men bilmasdan dilingni og'ritib qo'ydim shekilli bolam. Hech qisi yo'q. Dadangchi. Dadang hayot nimalar ish qilib? Ha. Xudoga shukr, dadam hayotli. Bizning oila o'rta me'yorda yashaydi. Dadam oddiy ishchilar. Topganlarini ukalarimga, keyin ro'zg'orga sarflaydilar. O'qishga kirganimni eshitib, qo'shnilardan qarz obdilar-da. Men buni bilmagandim. Bilgan kunim esa rosa vijdonim qiynaldi. Dadamni qiynab qo'yishni xohlamayman-da, xola. Lekin dadam juda ham xursand bo'ldilar. Meni o'g'lim universitetda o'qiyapti deb faxrlanib yuradilar. İlahim baxtinga dadang doimo sog salomat omon bo'lib yursinlar bolam. Bola jonim qaniydi. Hamma farzandlar ham senga o'xshab ota-onasini hurmat qilib ehtiyot qilib yursa qaniydi. Yaxshiyamki stipendiyam bor. Bo'lmasam menimcha o'qiy olmagan bo'lardim o'xola.
Mayli bola. Sen bularni o'ylama. Xudo xolasa, kelajaging oldinda. Bu kunlar o'tib ketadi bola. Hozir qiynalib bo'lsa ham, tirishib, tirmasib yaxshi o'qib olgin, bola. Xudo xolasa, kelajakda katta odam bo'lib ketganingda shukrlaringni eslab yurasan. Ha, to'g'ri aytasiz. Mayli xolajon, men endi o'qishga borishim kerak. Zaparbek, tinchlikmi? Namuncha bu tong sahardan o'qishga ketmasang. Endi shu ertaroq boray deyman-da, xola. Tovba, tovba, tovba. Hali soat 6 ham bo'lmadi shekilli, bola. Darsing nechida boshlanadi o'zi? Darslarim soat 8 yarimda boshlanadi. Ha, unda 2 soatdan ko'p vaqt bor ekan hali. Sen bo'lsa o'qishga ketaman deysan. Buni ustiga hali bir pera choy ichib nonushta qilmagan bo'lsang. O'zi ertalabdan uncha ishda ham bo'lmaydi, xolajon. Shuning uchun ham nonushta qilmayman-da. Bola, menga ochig'ini ayt. Yo'l kerang yo'qmi? Shuning uchun ertaroq chiqib yayov ketmoqsan. Topdimmi? Yo'q, unaqa emas, xola. Bola, men aldayolmaysan. Men qara. Sen birinchi navbatda hozir oshxonaga tushib nonushta qilib ol. Xo'pmi? Men qara. Och qoringa hech yoqqa ketmaysan. Qani, o'rningda tur. Oshxonaga boramiz. Yur. Tur. Bor. Xolama. Yur. Endi menga ruxsat xolajon, o'qishga kech qolmay yana. Voy, ikkalada aytibsan. Qoningni yaxshilab to'kizib ol. Ha, och qoringa dars miyenga kirarmidi, bola? Ol mana bu shirinliklardan ol, bola, ol. Yo'q, rostdan qornim to'ydi. Yedim-ku. Undachi, men senga hozir tushlik so'b beraman. Yo'q, xolajon, tushlik shart emas. Bugun o'zi aslida voqlik aytaman. Ha, shunaqami? Bo'lmasa mayli. Mana bu pulni-chi? Yo'l kiranga ishlatib tur. Yo, men bundan ham ko'prog'ini bermoqchi edim. Lekin makasidan ozgina qarzdor bo'lib qopman, bolam. Ol, bolam, ol. Yo, xolajon, pulingizni ololmayman. O'zi hali shundoq ham ijara pulini bera olganim yo'q-ku. Puling bo'lganda beraverasan. Ol, bolam, ol. Rahmat, xola. Endi duo qiling. O'qishga kech qolmay yana. Ilohimin, ilohim, hamisha yo'llaring ochiq bo'lsin. Allohda panohida bo'l, bolam. Amin. Alloh haqqi. Yaxshi o'qib kel, xo'pmi? Rahmat, xolajon. Bo'pti, bolam. Ey, menga qaralaring. Hafsalamni pir qilding shundoq bor-u? Ha, berardim o'sha aytgan pullaringni. Namuncha? O'zlaringcha do'kon ochib o'zgarib qopsanlarmi? Qoyil qolmadim umuman. Qoyil qolmadim lekin, xo'pmi? Qo'ysang-chi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hozir bir daqiqa. Ha, bo'pti, keyin gaplashamiz. Ha, o'qishni kelyapsan. Ha, o'qishlar aytayotdim. Menga qara ukam. Ko'chib kelganing ham bir haftadan oshib qoldi. Ha? Ertaga roparoza bir hafta bo'ladi. O'zi sen bolani pul-mul berish niyating bormi? Yo so'rab olmaguncha yuraverasan. Beraman aka. Stipendiya ham olishim kutayotgandi. Seni stipendiyang bilan mani umuman ishim yo'q. Maylimi? Mana, oz do'kon kiruvdim, qarzga savdo qilishmadi. Oldin avvalgilarini to'lasam, keyin berisharmish. Xo'sh, bularda nima ayb? Uyimdagi ijarachi stipendiyasini olsa keyin beraman deymanmi? Yo'q. Menga qara, sandagi firibgarlarning ko'pini ko'rganman, maylimi? Xullas, ertaga kechgacha pulni topib qo'y. Bo'lmasa lash ishlarim bilan ko'chaga haydayman. Tushundingmi meni? Tushundim aka.
Aslida boshqa joylarda pulini olib keyin uyga kiritishadi. Men esa bir hafta hisob qilib qo'yib berdim. To'g'rimi? To'g'ri. Hozir hammaning muammosi o'ziga yetarli. Shuning uchun hisob-kitobni vaqtida qilib yurish kerak. Sanga mazza. Bitta o'zingni eplab yursang bo'ldi. Lekin sen o'zingni ham eplamayapsan. Unaqa demang, o'zim eplayman aka. Bo'pti. Uyga borib biroz zamin olganda kim pul topish haqida boshing qotir. Kursdoshlaringdan qarz so'raysanmi, qarindoshlaringdanmi, sinfdoshlaringdanmi, menga umuman qizig'i yo'q. Ha, aytgandek, karta orqali to'lab bersang ham bo'ladi. Bo'lmaydi. Xo'p, charchama. Oye! Kattik. Oye! Oy! Ha, bolam? Oy! Ha? Kay ola diyorsunuz? Ha? Ben kursun geçip getirdim. Ha? Tümseyim mi? Yol basın. Kayakka. Ha, no, dostlarım çakırıp kalıştı. Bugün çayhane borayken biraz oturup gelin. Çayhaneye pul topladı, ha? Yo'q, qayoqda pul? Pul yo'q. Do'stlarimga bora olmayman desam ham har safarga deb qo'yishmayapti. Ana Sarvar sinfdoshim bor edi-yu, o'sha chet eldan kelibdi. O'shanga hamma do'stlarini yig'ib bir mehmon qilmoqchi ekan. Men qara, chetinga yeb ichish ekan deb-chi, haddingdan oshib ketmagin, ha? Esingdami? O'tgan safar choyxonaga borganingda oyoqda turolmaydigan bo'lib, gandiraylab kirib kelganding. Esingdami? Xo'p, oyi, xo'p. Hadib gapirurmay shuni endi. Ha, o'z qo'shningga nima chiqib yoz? Ha. Tinchlik endi. O'zim uyda o'tirib zerikib ketgandim, bir chaqchaqlashib chiqay deb chiqdim-da, bolam. Menga ertaga Xudo xolasa nabiramni tug'ilgan kuni. Esingdami ish qilib? Ertaga o'g'limni tug'ilgan kuni edi. Agar men eslatmasam, seni xayolingga ham kelmaydi. Bechora kelinim bekorga ketib qolmagan. Oyi, bo'ldi qiling endi iltimos. Mayli bolam. Bo'lmasa sen o'rtalaringni oldiga borib kelaman. Xo'p, ehtiyot bo'l bolam. Bo'pti bolam. Xo'p. Assalomu alaykum, bola. Voy. Va alaykum assalom, bola. Zo'msiz, yaxshi o'tiribsizmi? Ha, o'tiribman. Ke, sen ham yonimga o'tirsak, ke, bola. Qale, bola jonim. O'zing ham yaxshi o'qib kelyapsanmi? Ha, rahmat, xolajon. Hammasi yaxshi. Bola. Men o'g'limning gaplarini eshitdim. Bilib turibman. Sen hozir qiynalib yuribsan. Lekin bolajon, sen sira ham tushkunlikka tushma. Nimaga desang, bu kunlarim Xudo xolisa tezda o'tib ketadi. Senchi bolajonim, o'g'lim Bahromjonning gaplariga ko'p ham e'tibor beraverma. Xafa bo'lma deymi bolam ish qilib. Lekin shu bugun pulni berishim kerak ekanda xola. O'z ichindan ham boshqa joylarda avvaldan pul olishadi. Bahrom akaga rahmat. Shuncha payt kutib turdilar-yu. Ular haqli. Bolajon. Sen hech ham o'ylab, hijolat bo'lmagin. Nimaga desang, men bolamga aytib, tayinlab qo'yganman. Seni pulni oyda oxirida berishingni aytganman. Xo'p degan. Kelishganmiz, bolam. Endi nima deysan endi? Lekin vay tuba. Shuncha tayinlasam ham baribir bolasi tushmagur pulni berishingni qistayapti ekanda.
Ha. Lekin men baribir Bahromakiga va'da berib qo'yganman-da. Shunga biroz o'ylanib qoldim-da, xolajon. Xolajon, men qo'shnidan qasob chiqdim. Faqat senda iltimos. Shu gap ikkalamiz o'rtamiz deb qolsin, maylimi? Xolajon, mana bu 1,000,000 so'm pul. O'g'lim Bahromjon kelganda buni berasan. O'shanda senga bir oy gapirmaydi. Ol. Xolajon, ochig'ini aytsam, shu sizni oldingizda juda uyalib qolyapman-da. Nima uchun menga bunchalik yordam beryapsiz? Sen hijolat bo'lma, bolam. Axir men seni qiynalib yurganingni ko'zim bilan ko'rib turibman-ku. Shularni ko'rib turib qanday bo'lsa xotirjam o'tira olaman, bolam. Bolam. Sen eng asosiysi o'qishingni tashlamasliging kerak. Xo'pmi? Bekorchi narsalarga chalg'ima. Ha. So'raganda aybi yo'q endi. Ishqilib sen sigaret chekmaysan? Yo'q, xolajon. Men sigaret ham chekmayman, ichmayman ham. Barakalla bolam, barakalla. Sen hech qachon mana shu qurib ketgan ichkilikka yaqinlashmagan, xo'pmi bolam? Mana jonim bolam. O'g'lima qanaqaligini ozmi, ko'pmi bilding? Aslida meni bolam ham yomon bola emas, yaxshi bola. Lekin uni qaysidir bir o'rtog'i uni ichkilikka o'rgatdi-yu, izdan chiqib ketib qoldi bolam. Boshqa farzandingiz yo'qmi, xola? Yo'q bolam. Bitta ishongan farzandim shu. Bolajonim, men ham boshqa onalarga o'xshab nabiralarimni quchog'imda o'ynatgim keladi. Nimasini aytasan? Shu o'g'lim to'g'ri yo'lga qaytishi juda qiyin bo'lyapti-da bolam. Voy balam-ey. Sen nabiramni shirinligini, tillari bironligini bir ko'rsang edi. Mayli xola, ko'p ham siqilavermang. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Xudo xolasa, shu bolangga insof berib qolar deb umid bilan yashayapman-da bolam. Bolam, nimasini aytasan? Mana shu ichkilik tufayli sog'lig'i deb yo'qotib borayotganligini o'ylamayapti-da. Xafa bo'lmang, xola. Xudo xolasa o'g'lingiz albatta ichish tashildi, mana ko'rasiz. Ilohim aytganingizsin, bolajonim. Ha, xola. Agar uyda birorta ish bo'lsa, menga ham bemalol buyuravering. O'qishdan kelganimdan keyin darslarimni bir pasta qilib olaman. Keyin bo'sh vaqtlarim ham bo'ladi. Xo'p, bolam, xo'p. Ish bo'lsa-chi, bo'lmasa albatta senga aytaman. Lekin hozir ish yo'q. Bolam, sen-chi bemalol xonangga kirib, darslaringni chiroyli astoydil tayyorlagin, bolam. Xo'p. Aytmoqchi, Xudo xolasa, men bugun qovoq mantiq qilmoqchiman. Ovqat pishganda seni ham chaqiraman. Rostdanmi? Unda qovoq mantiq qiladigan bo'lsangiz, men sizga yordam beraman. Qo'ysin-chi, bolam. Axir bu ayollarning ishi. Hech qayerda yozib qo'ymagan-u, xola, bu ayollarning ishi deb. Men qovoq mantiqni-chi, o'zi juda ham yaxshi ko'raman. Bolaligimda onam rahmatli menga tez-tez qovoq mantiq pishirib berardilar. Men esa qovoqni olib qirg'ichdan chiqarib berardim. Oyim xamirni qilib olganlaridan keyin birgalikda o'sha mantiqlarni chiroyli qilib tugib chiqardik. Shunaqa degan. Xola, bo'lmasam men kiyimlarimni tezda almashtirib chiqaman, xo'p? Mayli, bolam. Hey, bola. Xo'p, mayli. Rahmat. Xo'p.
Olacağım uydamsız. Ha bolam. Kek. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Kızımızız kalacağım. Ha? Tinçli mi oğlum? Ha? Bugün kayfiyatlarız ağla. Tinçli mi bolam? Kalaca, ben özümge yakışı bir iş taptım. Şimdi okuştankin iki günde bir işleyim ben. Yakışı ki, lakin bolam işlesin. Okuşun kop gitmedi mi işkılıp? Senin en asası vazifen okuş. Eğer okuşun kop gitmediğin bursa, işlemeken iyi makul bolam. Yok hala, okuşlarım hem komiydi. Şunun için iki günde bir işleşki gelişi olayım ben. Okuşum diyem, işim diyem, eplep getemem nasıl kısa kalacağım. Ha, onday bursa yakışı bolam. Şimdi bir gel. Qayerdan bilganimni so'ramang. Ammo men bilaman. Voy. Juda qiziqtirib qo'yapsan meni. Nimani bilasan? Xolajon, bugun sizni tug'ilgan kuningiz. Sizni tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Mana bu sovg'a sizga. Ilohim, umringiz uzoq bo'lsin, xolajonim. Rahmat bolam, rahmat. Ilohim, mata men balam bo'lsin, bolam. Rahmet. Lekin avara bo'lib nima qilading bolam? Axir sen talaba bo'lsang. Nega unaqa deysiz? Qarang, bugun bozorga tushib atalib ro'zg'or qilib chiqdim. Go'sham olib kelganman. O'zim bugun o'z qo'llarim bilan qo'lbola qilib kabob qilib beraman. Bugun siz mazza qilib mehmon bo'lib o'tirasiz. Kelishdikmi? Qolgan ishlarni hammasini men o'zim qilaman. Voy bolajonim. Meni shunaqangi xursand qilding, shunaqangi xursand qilding. Boringa shukr, bolajonim. Boringa shukr. Hozir shunday kiyimlarimni almashtirib chiqamanu, ishga kirishaman. Bo'ptimi? Mayli, bola. Mayli. Olajon. Olajonim. Onang o'rgatsin seni. Bilasan. Mana shu bir yil ichida sen meni o'z o'g'limday bo'lib qolding. Ketganingdan keyin rosa sog'insam kerak. Men ham sizni sog'inib qolaman endi, xola. Lekin O'zbekistonga qaytishim bilanoq birinchi bo'lib sizni oldingizga kelaman. Siz meni duo qilib turing. Angliyada davlatga borish hamma ham nasib qilib bo'lmaydi. To'g'rimi? Duo qilaman, bolajonim. Albatta seni duo qilaman. U yerga borib men ham o'qishimni ham davom ettiraman, ham ishlayman. Ilohim, hamisha omadingni bersin. Bolajon, sen kelguningcha men bormanmi, yo'qmanmi? Bilmayman. Shuning uchun agar bilib bilmay seni dilingni og'itib qo'ygan bo'lsam, meni kechir bolam. Kechir. Bola ham o'z onasidan xafa bo'ladimi? Siz meni onamsiz, hech qachon meni xafa qilmagansiz. Ona degan tillaringdan o'rgilay, o'rgilay jonim bolam. Men endi duo qilay. Bora qolay. Samolyotga kech qolmay yana. Ilohimin. İlahim Allah seni musaffer yurtta da hemşe özü panahı da asırasın. O günü aldırma gün. İlahim sağ salamet yani kaydık gelin bana. Amin Allah ekber. Rahmet kalacağım. Yaşı bu. Umriz uzağa sen. Hemen suçun rahmet. Merhaba kalacağım. Merhaba. Sağ bo'ling. Salom. Xudoga topshirdim seni, jon. Umringiz uzoq bo'lsin. Bergan osh tuzingizga rozi bo'ling. Albatta kelaman. Xo'pmi? Xo'p, ketaman bolam, ketaman. Mayli.
shoshma. Yaxshimisan? Salom. Nega keldingiz? Barno, iltimos sandan, uyga qayt. Onam kasal. Og'ir kasal, tushunyapsanmi? Balki so'nggi kunlarni yashayotgandirlar. Yo'g'i, Oyjon shu darajada og'irlashib qoldilarmi? Tinmay nabiralarni so'rayaptilar. Imronbekni olib kel deb har kuni yalinadilar. Bilaman, seni ko'p xafa qilganman, lekin men o'zgardim, ishon. To'g'ri yo'lga qaytish oson bo'lmadi. Lekin bor irodamni yig'ib to'g'ri yo'lga qaytdim. Buni uddasidan chiqdim. Endi bilsam, onam bechorani men tomon qilgan ekanman. Iloyim, o'zgarganingiz rost bo'lsin. Barno, uyga qaytasanmi? Ha, qaytaman. Rahmat senga. Oyim uchun, o'g'lim uchun, sen uchun yashayman. Agar onam tuzalib ketsalar, dunyodagi eng baxtli inson men bo'laman. Imronbekni bog'chadan olib, keyin uyga boraman. Siz Oyjon onalarga tezroq boring, yonlarida bo'lib turing. Xo'p, xo'p, kelishdik. Barno, sen bilan o'g'lim keldi-yu, uyimizga fayz kirganmi qara? Onam qachon nabiram kelib, peshonamda hey, sho'xlik qilar ekan deb kuyinardilar. Endi oyim o'zlari tezroq tuzalib ketsalar bo'lgan. Shifokorlar nima deyapti? Ha, chet elga borib davolatish kerak ekan. Ha, bunga esa pul kerak. Pul topishga harakat qilarman. Kerak bo'lsa uyni ham sotaman. Ammo tuzalib ketishlariga kafolat yo'q deyapti. Ha, shunaqa deng. Shunga boshim qotgan. Xola? Voy. Ya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aga, yaxshimisiz? Qalaysiz? Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Abu chet eldan qachon kelding? Hozir 2 soat bo'ldi men samolyotdan tushganim. Ancha o'zgarib ketsan, ko'rsatmaysan. Rahmat, aka. Assalomu alaykum. Xolam qanday ko'rinmaydi? Ha, shu yerda yuqoridalar. Ko'rib chiqsam bo'ladimi? Mayli, bor, bor. Rahmat. Xo'p. Adasi, bu kim? Bu oyim arzandasi. O'gay o'g'li desa ham bo'ladi. Onajon? Onajon? Sizga nima bo'ldi? Voy. Assalomu alaykum. Qimillamang. Onajon. Senmisan? Ha, menman. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Keldingmi, bola? Keldingmi? Keldim, onajon. Men seni ko'rmayman boshqa deb juda ko'p o'yladim, bola. Allohga shukr. Sen yana ko'rishmaga nasib qildi, bolajonim. Men seni sog'indim, bolam, sog'indim. Onajon, men ham sizni juda ham sog'indim. Sizga nima bo'ldi o'zi, onajon? Ha? Ha endi. Qarichilik, bolam. Qarichilik. Mana men keldim-ku. Endi o'zim sizni davolataman. Rahmat, bolam, rahmat. Ilohim umringdan baraka top. Rahmat. Bolajon, mana bu 1,000,000 so'm pul. O'g'lim Bahromjon kelganda buni berasan. O'shanda senga bir oy gapirmaydi. Opa, opa, opa. Xolajon, bugun sizni tug'ilgan kuningiz. Sizni tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Mana bu sovg'a sizga. Ilohim, umringiz uzoq bo'lsin, xolajonim. Xullas, shunaqa gap.
qilinadigan ahvollarni ko'rdingmi? Bag'rom aka, agar yo'q demasangiz, onajonni men davolatib kelsam. Qiynalib qolasan ukam. Shifokorlar 70-30 deyishyapti. Undan tashqari chet elga borish uchun katta pul kerak. Men shunchaki qarab tura olmayman. Qancha pul ketsa ham farqi yo'q, davolatib kelaman. Bir paytlar men muhtojligimda onajonim menga bor mehrlarini berganlar. Aka, yetti yot begona bo'lsam hamchi, o'z bolasini boshini silagandek boshimni silaganlar. Ishonasizmi, hattoki qo'shnilardan qarz olib bo'lsa ham, yo'lkiramga pul topib berardilar. O'qishim uchun hamma qo'ldan kelgan sharoitlarni yaratib berganlar. Mana shukrki onajonning yordamlari bilan o'z yo'limni topib ketdim. Men onajonimni davolatib kelaman. Onajonim albatta yashashlari kerak. Siz uchun ham, men uchun ham, nabiralar uchun ham yashashlari kerak, aka. Onamizni davolatish uchun menda ham ozroq pul bor. Aka, pulingiz o'zida qolaversin. Men yaxshi bir ishni ishlab keldim. Topganim bemalol yetadi. Tayyorgarlik ko'ringlar. Onajonni zudlik bilan olib borish kerak. Men qishloqqa boraman-u, ortga qaytaman. Tonggacha yetib kelaman. Ma'lum aka. Xo'p, ketdik. Mana onasi aytgan narsalarning hammasini olib keldi. Imronga o'yinchoq ham oldingizmi? Ha, olib kelmasa bo'ladi. 2 kundan beri quloqimni yemayapti-yu, hali olib qo'yasan o'zing. Xo'p. Bolajonim. Men keldim. Oyi. Oyijon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom, bolajonlarim. Voy, men sizlarni shunaqangi sog'indim, shunaqangi sog'indim. Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Ha. Bolajonlarim, hammasi mana bu Zafarjonning sharofati tufayli bo'ldi. Aka, sog' bo'ling. Voy, o'zgini. Rahmat. Rahmat. Hammasi uchun. Bo'lajonlar, ilohim hammanglar orqamda qolinglar bolajonlarim. Dunyo turguncha turinglar. Sizga rahmat bolajonlar. Rahmat bolajonlar, rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Qani? Yo'q. Bo'lajon. Kelinglar, aytisham esimda chiqib. Kiringlar, o'tiraylik. Keling, keling. Qani? Kelinglar. O'tinglar. Keling aka.